Sog'misiz, sizlar bilan men Reda, do'stlarim. Bugungi qisqacha videomizda men o'zimni qisqacha modlarimni reklama qilaman. Bu modlar hammasi Telegram kanalimizda bo'ladi. Birin-ketin boshlaymiz. Birinchisidan furnitura modi. Bunda divanchalar o'tirsa bo'ladi, mana bunday qilib mazza qilasizlar. Keyin nima bor? Keyin anaqalar bor. Yana qo'yaylik. Keyin Armstrong bor, bunaqa shkaflar bor, keyin o'tiradigan kichkina kichkina stolchalar bor mana. Keyin nima bor? Yana anaqa stol ham bor, keyin kompyuter ham bor, keyin anaqa laptop ham bor, keyin gamer stol ham bor va egasini bitta qilib qo'ygan va chodir bor. Yana nima bor? Hop, keyingisi Cars mod. Bu carda hop, shuncha bundan zo'r carlar ham bor. Endi men qo'yishga erindim. Eng qisqasi, bu moshinchalarda signal chalsa bo'ladi, bolalar. Signal chalsa bo'ladi. Maza qilasizlar, modlarni ishlatib bemalolgina. Keyin yana anaqani qo'ymabman. Keyin yana modlarim bu yerda ana бомж likka kiradigan Nokia, Sent, hamma modlar bor. Pepsi deysizlarmi, telefonchalar deysizlarmi, dollarlar, iPhonechalar deysizlarmi, ovqatlar deysizlarmi, pullar deysizlarmi, yana nima Samsung zo'rlari bor. Bir boshdan mana pullar, telefonchalar, mana pullar, pullar, Nokiachalar. Xullas, бомж lik videosini olmoqchi bo'lsanglar, hamma yo'q bor. Hammasi Telegram kanalimga kiringiz, narsasi ham bor. Hammasi Telegram kanalida bo'ladi. Telegram kanal описание da qoldirib qo'yaman. Hop, sizlarga endi qisqacha bo'lmaslikka bitta drift ko'rsataman. Drift. Hozir o'zimga normal mashinada olaman mana shu. Normalni ko'raman. Yo'q. O'zimni skinimga mos bormikan? Xuddi shuni sarig'i kerak. Hozir. Bu moshincha modlari bu tuxumlarning past, yo'q, bu divanchalar pastda bo'ladi. Divanchalar boshida. Bu qayerda edi? Qaysi? Mana buni. O'zimni skinimga emas. Qani? Yana. Qaranglar, kiramas, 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 emas, emas. Drift ko'ryapsizlarmi? Nima bo'lyapti? Signalni jo'q qo'yaman. Yo, what the heck? Bolalar nega? Xullas, bugungi videomiz shulardan iborat edi. Hamma modlar Telegram kanalida bo'ladi. Albatta o'tib obuna qo'yinglar, menga obuna qo'yinglar tezroq. Navro'zgacha 30 ta bo'lsa zo'r bo'lardi. Qani video.